Aziz kitobxonlarimiz. Birinchi prezidentimiz Islom Karimovning Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch nomli kitobi xalqimiz uchun hamma zamonlarda ham eng buyuk boylik bo'lib kelgan ma'naviyatining ma'no-mazmuni, uning inson va jamiyat hayotidagi o'rni va ahamiyati. Bu murakkab va serqirra tushunchaning nazariy va amaliy tomonlari har tomonlama keng qamrovli fikr va xulosalar orqali tahlil etiladi. Ayni paytda istiqlol yillarida yurtimizda milliy ma'naviyatimizni tiklash, uni zamon talablari asosida rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ulkan ishlar. Bu borada oldimizda turgan maqsad va vazifalar haqida atroflicha fikr yuritiladi. Bugungi murakkab globallashuv davrida ma'naviyat sohasida vujudga kelayotgan dolzarb muammolar, xalqimiz ma'naviyatini asrash va yuksaltirish, ayniqsa yosh avlodning qalbi va ongini turli zararli g'oya va mafkuralar ta'siridan saqlash va himoya qilish masalalariga alohida e'tibor qaratiladi. G'oyat muhim va hal qiluvchi masalalar o'rtaga qo'yilgan mazkur asardan mamlakatimizdagi umumta'lim maktablarining yuqori sinflarida, akademik litsey va kasb-hunar kollejlarida tahsil olayotgan o'quvchilar, oliy o'quv yurtlarining talabalari, olim va o'qituvchilar, ijodkor ziyolilar, keng jamoatchilik vakillari, umuman ma'naviyat va ma'rifat dunyosi bilan qiziqqan barcha insonlar foydalanishlari mumkin.